Достойный бой qilamiz. O, баклажка! Ko'rinib turgan, yo'g'olib qoldik. Assalomu alaykum, порядочный мужики. Бой da aytuvdi, promotionimizga aloqaga chiqsin deganda, o'zimiz akamiz mana promotioni bu, o'zlari бой qilib beradi. 2026 ko'ramiz. Fazliddin, mana стойка urushaman degandi, mana akamning ligasiga promotionlarga urushamiz 2026. Tayyorgarligini ko'r, достойный бой qilamiz. Menejerlaring aloqaga chiqishsin. 2026 достойный бой qilamiz. O, баклажка! Ko'rinib turgan, yo'g'olib qoldik. Mashoyix abdollar, Ibn Sino bobolar, Hazrat darajat